Birinchi kitob, 5-qism. Qora ranglik qo'l zanjiri. Bu uchur kelgan vaqtda menga cho'ng zarba bo'ldi. Tugashdim. Odamni xato izlabdimi? Aslida bovoy qog'ozga yozgan Lavliuning ismi Liuyun bo'lgan. Lavtang aytgan Liuchinjo emaskan. Burilib qaytay degan shu paytda ko'z oldimdagi abjaq yog'och eshik ochildi. Texi ichidagi odamni ko'may turib, tuyuqsizli eshik ichidan bir qo'l chiqib, beligimni ching tutib oldi. Bu yog'ochdek o'riq, ozroqmi qandidori yo'q qo'l bo'lib, ozroq tatib qo'ysam, o'zilib ketadigan-dek ko'rindi. Lekin uning kuchi ajoyib kuchli bo'lib, butun kuchim bilan tirkashgan bo'lsam-mu, lekin meni ichiga tatib ketdi. Altirashchilikda kallamga bir aql kelib varqirdim. Lavtang sana o'zini qutuldirib olsin deydi. Ishik ichidagi odam gapimni anglab qo'limni qo'yibdi. Garchi qisqig'ini 10 sekund bo'lsa-mu, beligim ko'kirib ulguribdi. Beligimni ovlab qo'yib, kaynimga qochay deb tursam, ishik ichidan ajoyib bo'g'iq ovoz anglandi. Yap yashtirib, ustundagi maynat narsalar oz emaskan. Bu gapni anglab ikkilinib qilib, amdilla olgan qadimimni yana qaytirib oldim. Bu chaqda ishik yo'g'on echilgan bo'lib, yirtiq chapan kiyib olgan. O'riqligidan bir teri bir ustixon bo'lib qolgan qeri bir tal kaltaki tayanganicha menga tikilib turadi. Bu qerining chechining ko'p qismi tushib, faqat ikki cheksizli qordek oqchi chiqibdi. Meni eng qo'rqitqani bo'lsa, bu qerining o'ng ko'zi butunlay yeshil rangda bo'lib, mundaqla qarmoqqa qo'rqib ketgan daraxtga ko'k yoqutni kirgizib qo'ygandek ko'rindi. Qeri ikkini yo'tilib qo'yib, beshini ko'tarib, menga qaradi. Baya sana aytgan Lavtang, tanishansingmi? Nemishqikin, men hozir xuddi bir xil sehrda qotirib qo'yilgandek, butun badanim qetishib, medirlayolmay qoldim. Shundaq. U menga sizni izlab, uni qutuldirib olsin deydi. Qasdan ta'tirsiga gap qildim. Lavtang odam emas. O tunishtirgan odamga mu ishonishga bo'lmaydi. Agar men o'zimning buni izlab kelganligimni aytsam, bu qeri meni yavitishi mumkin. Qeri gapimni anglab, eg'izini tutib kulib ketdi. Bu kulki ovozi kona ham qorong'u koridor ichida uyan-buyan uchib, odamning badanini shurkantiradi. Shuntak. O'zingga balo kelibsa, texi boshqalar uchun xabar yetkazib atamsan. Qerining bu gapiga qanday javob qaytarishni bilolmadim. To'xta. U qo'l soldiganligidan bishorat beryapti-da. Kaynimga 2 qadam chekindim. Yaqinda bir muncha g'ayriy odamlarni ko'rding-ku deyman, ha? Uning gapini anglab, kulgim kelib, ichimda tillivatdim. Bu o'lgur qerining bir ko'zi bunda turib, mendan g'ayriy odamlarni ko'rdingmi deb so'raydi. Lekin bu gapni eg'izimdan chiqarishga petinolmayman-da. Faqat debli qo'ydim. Olqinim tarlab, uningga vaqtimni isrof qilg'im kelmay, faqat bu yerdan qanday qechib chiqishni o'yladim. Bova, Lavtang intayin yomon birsiga uchrab qopti. U meni bundan keyin ikkilarning o'tiridagi gap yetkazguchi deydi. Qeri turib qoldi. Uning yoqutdek ko'zining titrab ketganligini aniq ko'rdim. Kela. Uyga kirsang bir narsani ko'zday. Qeri shundoq debla burilib uyga mangdi. Uning kayniga burilganligini ko'rib, ichimda mingni tillib yetib qochdim. Palampayning agilmisiga kelganda qerining varqirgan ovozi angladi. Odam ko'p bo'lsa, hargiz. Kayinda nima dedi anglayolmadim. Faqat sut emgan kuchimni chiqarib 8-qavatdan pastga chopdim. Atrof qop-qorong'u. Kiyimimning necha yeri ilishib, yirtilib ketsa-mu ko'rim bo'lmadi. Koni binodan chiqqanda qayta hayotlikka erishgandek bo'lib, tizimni tutqunimcha hozirashqa boshladim. Tuyuqsizlar kaynimdan bir jup qo'l muramni tutib olgan. Qo'qinimdan deb varqirabli o'zimni qochirdim.
Burilib qarsam, müramni tutqini pakar doğuloq kelgan er bo'lib, eshik oldidagi ojiz nurda bu erning chiroyini orolli ko'rdim. Bu er qaramoqqa 50 yoshlar chamasida, qishi qo'yiq, ko'zi yo'g'an, qaramoqqa yovoshdek ko'rindikan. Lekin beshidan qandoq ish o'tdikin, o'ng ko'zi bilan qishi o'ttirsida bir totiq bor ekan. Bu er mening cho'chib ketganimni ko'rib, o'ng'aysizlangandan kulib qo'ydi. Kechiring yigit. Belingizni egib, tizingizni tutib turibdi ekansiz. Men texi ko'p ichib olib, bu yerda yondirayotgan o'xshaydi debdiman. Men aslida ustidagi qiyri qo'g'lab kelgan o'xshaydi deb qo'rqqan. Qarasam bu er xeyli oq ko'ngildek ko'rinib, yuragim joyiga tushdi. Hech qisi yo'q. Odamni xato izdiboptiman. Tas qoldim, qo'rqib o'lgili. Men bu yerda turayotgani 10 yil bo'ldi. Kimni izlaysiz? Men to'lamdiman yo'q, anglab baqay. Men bir jin tutalaydigan Lyoyinbo ismli efendimni izlaydim. Mau to'g'ri gap qilishni. Men dal Lyoyinbo. Ammo deganingiz xato bo'lib qoldi. Men jin tutolmayman. Ko'z oldimdagisining xatarga tavakkul qilib izlagan Lyoyinbo ustoz ekanligini anglab, xushalligimdan tas qoldim, sakrab ketgili. Tezlikda uning qo'lini tutib olib dedim. Meni qutqizib oling. Meni ko'lchakkandiki Lyotag'am avatgan. Aslida Lyotag'a tunishtiribdi ekanda. Undaqda uyga kirib deyishayli. Garchi ko'z oldimdagi pakar, simiz, 30 yosh erning jin tutadigan karomati bor yo'qligini bilmasammi, lekin ko'z oldimda g'alati ishlar intayin ko'p bo'lg'achqa boshqa tanlashim yo'q edi. O'zim boya chiqqan ishga qo'rqib qaradim. Lyoyinbo qo'rqishimni bilgandek kulib qo'ydi. Qo'rqma. Men bor. Titrganimcha Lyoyinbo bilan yana bir qitim bu iblisning o'visiga o'xshaydigan qorong'u koridorga kirdim. Lyoyinboning uyi 3-qavatda bo'lib, uyda tomga esilgan bir parcha rangsiz surat bilan bir dövi kona oila jihozlaridan boshqa hech nima yo'q ekan. Lyostas, saqlab bo'lolmay eg'iz ochdim. Sizning karomatingiz borligini bilaman. Agar men maynat narsalarni yo'qtirib olgan bo'lsam, meni cho'qim qutuldirib oling. Arqadan bu 2 kunda bo'lgan ishlarning hammasini tafsili so'zlab berdim. Lautang bilan boya xato izdivagan Liu Jinjuni dedim. Lyoyinbo beshimdan putumgacha bir qo'r qarab atgandan keyin oldirmay dedi. Siz xalq orasida tarqalgan suv arvohining o'rniga o'lguchini so'raydigan rivoyatni anglaganmi? Bu gapni men intayin kichik vaqtimda anglagan. Uyimdan ancha yiroq bo'lmagan yerda bir cho'ng daryo bo'ladigan. Necha yil burun shu daryo bo'yida kiyim yuvayotgan qizchaq tunjiqib o'lgandi. Shuningdan keyin bu daryoda har yili bir odam o'ladigan bo'ldi. Kentliklarning deyishicha, bu daryoda tunjiqib o'lgan odamning arvohi daryoda qopsilib qoladi ekan. Faqat o'rniga yangi arvohni topgandila qayta to'rilishga bora oladi ekan. 10 yil oldida birinchi shopirning bir avtobus odamlarni elib suv omboriga tushib ketgani meningcha tasoddifilik. Ikkinchi shopirning shopiri bilan bir mashina odamni oldinqisi so'rab ketgan. Uchinchisi shundoq. Bu gapni anglab birdilla tushungandek bo'lib beshimni langshitdim. Bundoq desak rostilla tushungili bo'ldi ekan. Bugungi kunlikda men 4-navbatlik shopir. Sizningcha men istifa bersam ulgura olamanmi? Lyoyinbo beshini chayqab javob bermadi. Buningdan yuragim eg'izimga qoplashib qoldi. Qadaq ulguramamdim. Cho'qib o'lib ketamdim. Undaq emas. O semiz badanni taslikda o'rindiqdan ko'tarib o'ri turdi. Istifa bersangiz bo'lmaydi. Bu mashinani cho'qim haydashingiz kerak.
Mening hozirgi eng cho'ng orzuyim lotoriyadan 5 million chiqish emas. Balki ilgirki oddiy sodda turmushimga qaytib, 13-yo'l oxirgi avtobusidan yiroq turish. Qancha yiroq bo'lsa shuncha yaxshi. Yana davomli haydashim kerakligini anglaganimda, maydamga ilvatkili bo'lmaydigan eg'ir tosh besib olgandek qiynalib ketdim. Qandoq desam bo'la? Bu mashinani 10 yildan keyin birinchi bo'lib siz haydadingiz. Mundaqchi aytganda 13-yo'l bilan oranglarda kelishim paydo bo'ldi. Bu ishni to'liq hal qilmay turib, shundaqla tashlab qo'ysangiz, oningdan sog' beti qutula olishingiz qiyin. Buni anglab angviqib qoldim. Men texi bu 13-yo'l bilan bog'lanib qoldimmi? Va yoki 3-qitim qatnash vaqasiga yo'liqqan su arvohlari barliq umidini mening zimmamga ortib qo'ydimi? Boshqa amal yo'qmi? Lyuyin bu burilib hujrasiga kirib, azroq vaqtdan keyin qora ranglik marjonlar esilgan qo'l zanjirini menga berdi. Bu qo'l zanjiri sizni bexatar saqlaydi. Esingizda bo'lsin. Har kuni mashina haydaganda cho'qim taqib oling. Bu oyning dehqonlar kalendari bo'yicha 15-kuni ishdan tushib, meni izlab keling. Men gap qilmay turib, Lyuyin bu qo'lini polang'ishtirib qo'ydi. Bo'ldi. Tez qaytib keting. Bu yerda uzun tursangiz bo'lmaydi. Garchi kallamda nurg'un savol bo'lsa-mu, lekin uni zeriktirib qo'ymay deb ortiq so'rashga petinamay cho'nqur ta'zim qilgandan keyin qo'l zanjirini ilib chiqib ketdim. Bu rayondan chiqib, qo'limdagi jinimni qutuldirdigan bu guharga sinchilab qardim. Bu ko'zga ancha chiliqmaydigan qo'l zanjiri faqat 10 nechtal qora ranglik marjonni o'tkazibdi. Bu marjonning materiali nima ekan? Yog'ochdek qilmaydi. Qosh tishiga texmi o'xshamayotdi. Yotoqqa qaytganda soat 9:30 bo'pti. Aslida mashina haydamay degandim. Lekin Lyuyin bu ustozning topilishi bilan yanil binodan tushdim. Qo'l zanjirini beligimga taqib, har 5 minutda bir qitim qarab, jinimni qutuldirdigan bu guharni tushirib qo'yishdan ansirdim. Kech soat naq 11 bo'lganda 13-yo'l avtobusni haydab bekatdan chiqdim. Ilgirkiga o'xshash dehqonlar kayni-kayindan mashinaga chiqdi. Men texi agar Lyu tog'ini ko'rib qolsam, bugungi ishni uningga aytaman deb o'ylagandim. Lekin u bugun chiqmadi. Mashina haydashdan burun suydigim qistab ketgan. Qog'oz zavodiga omon eson kelib, dehqonlar mashinadan tushib bo'lgandan keyin yo'l bo'yida hojat qilib oldim. Kechining qorong'u kent yo'li o'ng'ul-do'ng'ul bo'lib, mashinaga qaytish yo'lida putlashib mollaq otdim. Odamni falokat bassa, tuz yo'ldimi putlashidi deb bekorga aytmabdi ekan. Bekatga qaytadigan vaqtimda kallamda Lyuyin bu ustozning deganlarini o'ylab maqdim. Ko'zni yumib ochqucha suv omboriga kelib, chiroq yo'rug'ida oldidagi yo'l ustida birisining turganligi g'ova ko'rindi. Butun badanimdan sovuq ter chiqib, tezlikda tormozni tubigacha dassidim. Elim yaxshi vaqtida tormozni g'ashqa odamga soqilib ketmadi. Terikib rosa bir tillay deyishimga tuyuqsizla beligimning quruq turganligini bayqab qoldim. Eliqi qora ranglik qo'l zanjiri yo'q. Aniqli taqib olgandim-ku. Qandoqsiga yo'qab ketdi. Bu o'lgir. Boya yiqilib tushganda tushirib qo'yibdi menda. Yuragim eg'izimga qopsilib, mashina oldiga qarab texmi qo'rqib ketdim. Mashina oldidagi boshqa odam emas. Dal 13-yo'l avtobusining birinchi navbatlik shofiri. O'lib ketganiga 10 yil bo'lgan Lauta.